Viloyatimizda fermer xo'jaliklarining 26489 gektar hududidagi bog' qator oralariga va 2868 gektar maydonlariga 90 bosti usulida ekin ekish rejalashtirilgan. Bu boradagi ishlarni jadallashtirish maqsadida hududlarda ko'rgazmali seminarlar ham tashkil etilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad esa har bir qarich yerdan unumli foydalanib, yuqori hosil olish va xalqimiz farovonligi hamda bozorlarimiz to'kin-sochinligini ta'minlashdan iborat. Hozirgi lavhamiz ana shu mavzuga bag'ishlangan. Aytish joizki, 90 bosta ekinlarni ekish borasidagi sa'y harakatlar boshlanganidan buyon viloyat bo'yicha 12420 gektar hududga yoki rejaga nisbatan 42% maydonlarga belgilangan mahsulotlar urug'i qadab bo'lindi. Bu boradagi ishlarni jadallik bilan davom ettirish uchun mirishkorlarimizda g'ayrat, shijoat va asosiysi qulay ob-havo sharoiti ham hukmronlik qilib turibdi. Bu borada Shahrixon tumani Turkiston massividagi Shokirjon Baraka fermer xo'jaligida 2024 yil hosili uchun bog' tok qator oralarga 90 bosta ekinlarni ekish, kuzgi shurgordashini sifatli o'tkazish, dala chetlariga ko'chat ekish, ichki arqlarni tozalash bo'yicha amaliy ko'rgazmali seminar ham o'tkazildi. Unda O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengash raisi Akitam Hayitov so'z olib, asosiysi belgilangan barcha hududlarga ekin ekish, fermerning o'zida imkoniyat bo'lmasa, mahallalardagi ishsiz fuqarolar, xususan yoshlarga bu borada ikkilamchi ijara asosida qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish uchun shart-sharoit yaratib berish zarurligini ta'kidlab o'tdi. Shu bilan birga 90 bosta ekinlarni ekishda serhosil urug' navlarini tanlash bo'yicha malakali mutaxassislar tomonidan ma'lumotlar ham berildi. O'tkazilgan seminarda agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish, bog' qator oralarga kuzgi ekinlarni, jumladan piyoz va sarimsoq piyozini 90 bosta usulida ekishni tashkil qilish, dala chetlariga uzum, tut ko'chatlarini ekish bo'yicha tushunchalar berildi. Aynan ushbu fermer xo'jaligida avvalgi va hozirgi holat barchaga misol qilib ko'rsatildi. Shudgorlash, yerga yer qo'shish, dala chetlariga ko'chat ekish, dala madaniyati, ichki ariqlarni tozalash, chopish va bog' oralariga 90 bosta usulda ekinlar ekish, suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish va uning istiqbollari bo'yicha tavsiyalar berildi. Yerlarimizda mana uzum tokilar tashkil etyapmiz. 90 bosta usulda ekish maqsadida piyoz urug'lardan va boshqa turdagi urug'lardan foydalanib ekib, hozir katta ko'tarinki ish tashkil qildik. O'zimizni ehtiyojimizdan oshiqcha qismini mana mahallamizda ehtiyojmand oilalarni sharoitini yaxshilash maqsadida shunaqa bo'lib berdik. Ko'proq odamni jalb qilib, hali katta yerda o'zimiz qilamiz deb nima qilmasdan, shuning uchun ko'proq odamni jalb qilgan holatda mahalladagi uyushmagan yoshlar, aholi, xotin-qizlarni ish bilan ta'minlab hozir shu asosda ish olib boryapmiz. Kelgusida xudo xolasa bu ishlar to'xtatib qo'ymasdan davom ettirishga va'da beramiz. Shahrixon tumanida 2024 yil hosili uchun 128 ta fermer xo'jaligining 1113 gektar bog' qator oralarga, 29 ta fermer xo'jaligining 101 gektar tok qator oralarga 90 bosta usulda sabzavot ekinlari ekilishi ko'zda tutilgan. Hozirda 480 gektar bog' qator oralarga, 53 gektar tok qator oralarga 90 bosta ekinlarni ekish ishlari amalga oshirildi. Bu boradagi sa'y harakatlar davom ettirilmoqda. Seminarda ishtirok etgan kengash raisi, sektor rahbarlari va barcha mutasaddilar bu borada fermerlarga, mirishkorlarga yaqindan yordam ko'rsatilishini ham alohida aytib o'tishdi.